Xo'p, Toshkent shahriga seksionli darvozamizni eni 6 metr, balandligi 3 metr razmerdagisini o'rnatildi. Bu darvozamiz mashina ikkitasi yonma-yon sig'ishligi uchun enini katta qilib qo'yilgan ekan. Seksionli darvozamizni o'rnagan holatlari. Kech bo'lib qolganing uchun ichkaridan o'rnatdimiz. Xo'p, darvoza kattaligini hisobiga ham anaqa 3 ta orqa tomonda panellar qo'yilgan. Baquvvatroq bo'lib ushlab turishligi uchun. Bu o'sha 4 metrdan kattalashib ketsa, shunaqa narsa qo'yiladi orqasidan. Xo'p, bu darvoza katta bo'lishligiga qaramasdan, buni ruchnoy mexanizmda bitta qo'lda ochib, bitta qo'lda yopsa bo'ladi. O'ta yengil holatda ochilib yopiladi ruchnoy mexanizmda ham. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, lozim metalga aloqaga chiqaverasizlar. Ishini sifatli o'z vaqtida chiroyli qilib bitkazib beramiz.